Do'stlar, sizlarga 38 ming dollarga motorkadan yutib olib qo'ydim. Lakasi juda ham zo'r. Shundoqqina derazadan qarasangiz davrklingi ko'rinib turadi. Har ko'rib turganingizdek, yo'lda bo'yida joylashgan 4 qavatli g'ishtli uyni 3-qavatida joylashgan. Lakasidan ko'rdilaring, bu birinchi xonasi, ko'rishingiz mumkin. Holatlari o'rta holatda, ya'ni kosmetik tizimlari bor. Bu tomon tashqaridan kirish, koridor. Kirishimizda o'ng tarafda navbatdagi xonasi, ikkinchi xonasini ko'rishingiz mumkin. Romlari akfa romlarda. Bu tomonda hojatxona hamda vanna xonalari mavjud, alohida bo'lgan. Bu yerda mana vannasi. Bu tomonda esa zal qismlari ko'rishingiz mumkin. Oyoq taglari to'liq taxta pol qilingan. Bu yer esa mana oshxonani o'rni bo'lgan, bitta koridor bo'lib ketgan. To'sib turib, bitta xona qilib foydalansangiz ham bo'ladi. Bu tomonda 6 metrlik verandasi, oshxona bu yoqqa ko'chirilgan. Ya'ni skvoznoy holatda. G'ishtlik dom 3-qavatda joylashgan, yo'lda bo'yida lakasi juda ham yaxshi narxda o'tganimizdek 38 ming dollar so'rashyapti egalari. Albatta, kam bor qiziqqanlar quyidagi raqamlarga aloqaga chiqa olasizlar. Siz bu uyga necha pul baho berganingiz kommentariyada yozib keting. Bizga obuna bo'lib qo'ying, sizlarga bundan zo'rlanishni aytamiz.